Hurmatli she'r muxlislari, men she'rlar mashq qilib turaman ancha yillardan beri. Mana Shahrisabz, Qashqadaryo, butun O'zbekistonni, qolaversa butun dunyoga tanilgan shahar Shahrisabz haqida bir she'r yozganman. O'sha she'rni e'tiboringizga o'qib beraman. Shahrisabz chiroyli, betakror shahar. Shahrisabz yashilga burkangan shahar. Eng shirin damlarim shu yerda kechgan. Ulg'aydim 20 yoshimga qadar. Mehmondo'st odamlar quchog'in ochgan. Talabalik davrim o'tdi shu yerda. Selxoztexnikumning zallari guvoh. Kursdoshlarim bilan yurardik birga. Hisorakka bir bordik, G'ilondir bir yoq. Choshtepa, Shamaton qishloqlar tanish. Ikkinchi internat o'qigan joyim. Bolalik yillari o'tdi betashvish. O'sha davrlarni men unutmam doim. Shahrisabz chiroyli, betakror shahar. Maftun bo'lib yurdim ko'chalaringda. Atrofdan Oqsaroy pirvoqor boqar. Orzular qilardim kechalaringda. Doril saodatu ko'k gumbaz bir yon. Kelgan sayyohlarning ko'zi quvnaydi. Mantiyu oshlaring qo'msayman hamon. Deyman bolaligim qaytib kelsaydi. Odamlar samimiy, odamlar ahil. Qo'llari ko'ksida berishar salom. Do'ppiyu gilamlar tovlanar har xil. Dilshodni Shahrisabz rom etgan tamom. Shahrisabz chiroyli, betakror shahar. Dilshod Said, Mirishkor tuman, Elobod qishlog'i. E'tiboringiz uchun rahmat. Ana endi.